Assalomu alaykum. Innovatsiya g'alaba qozonishning yagona yo'lidir. Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti professor-o'qituvchilari va yosh olimlari, shuningdek talabalari tomonidan ushbu shior ostida ko'plab bir-biridan qiziqarli va ahamiyatli loyihalar ustida ish olib borilmoqda. Eng muhimi, mazkur universitet jamoasi nazariy hamda dasturiy ta'minot loyihalari bilan bir vaqtda amaliy loyihalarga ham ustuvor ahamiyat qaratib kelmoqda. Har yili ushbu dargohda o'nlab yangi ishlanmalar yaratiladi va ishlab chiqarish jarayonlariga tatbiq etiladi. Bugungi dasturimizda mazkur loyihalarning ayrimlari xususida so'z yuritishni rejalashtirganmiz. Avvalo shu narsani ta'kidlab o'tish joizki, 1931-yilda Turkiston davlat universitetining iqtisodiyot va jamiyatshunoslik fakultetlari bazasida O'rta Osiyo moliya iqtisodiyot instituti tashkil etilgan. Uning oldiga O'rta Osiyo respublikalari uchun moliya kredit va hisoblash tizimlari bo'yicha oliy toifali mutaxassislarni tayyorlash vazifasi qo'yilgan edi. Bu O'zbekistonda iqtisodchi xodimlar tayyorlashning birinchi davri edi. Yillar o'tishi bilan uning nomi bir necha bor o'zgartirildi. Masalan, ba'zi yillarda xalq xo'jaligi instituti deb nomlangan bo'lsa, ba'zi yillarda tijorat kooperativ instituti deb ham nomlangan. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, ushbu nufuzli oliy ta'lim muassasasi mamlakatimiz iqtisodiyotining turli tarmoqlariga yuqori malakali mutaxassislarni yetkazib bermoqda. Bugungi kunda mazkur universitetda talabalar tomonidan yaratilgan ilg'or g'oya va ishlanmalar innovatsion loyihalarni qo'llab-quvvatlashga alohida e'tibor qaratilyapti. Birinchi navbatda iqtidorli talabalarni seleksiyasi bilan shug'ullanish tizimini biz qayta ko'rib chiqyapmiz. Mana ilgari agar bu borada mana shu iqtidorli talabalarni yuqori kurslarda aniqlash va ularni turli ilmiy jarayonlarga, xususan ilmiy konferensiyalarga yoki bo'lmasa mana olimpiada tanlovlariga va boshqa jarayonlarga jalb etish bo'lgan bo'lsa, hozirgi kunlarda ularni erta aniqlash, ya'ni bevosita u talabalar safiga qo'shilishi bilan uni oldingi faoliyatini, ya'ni o'rta ta'lim maktablari yoki bo'lmasa aytaylik, litsey kollejlardagi faoliyatidagi yutuqlari va qiziqishlarini e'tiborga olgan holda rivojlantirish masalalariga alohida e'tibor qaratib kelinyapti. Bevosita innovatsion yo'nalishdagi tadqiqotlarga jalb etishlari yaxshi yo'lga qo'yilgan. O'zlarining shaxsiy g'oyalarini amalga oshirish imkoniyatlariga biz alohida e'tibor qaratyapmiz. Bundan tashqari, bizda mana shu har yillik innovatsion g'oyalar ko'rik tanlovlari tashkil etiladi. Bunda har bitta talaba bevosita o'zining mutaxassisligidan kelib chiqqan holda o'zlarini ilmiy g'oyalarini, ilmiy loyihalarini aytaylik tayyorlagan holda taqdim etadilar va universitetning yetakchi mutaxassis professor-o'qituvchilar tomonidan alohida hay'at a'zolari tomonidan o'rganib chiqiladi. Ularni bir necha bosqichda aytaylik taqdimotlari o'tkaziladi va provardada mana shu aytaylik g'olib chiqqan talabalarni imkon bo'ladigan bo'lsa universitetni shu tashabbusi bilan, universitet ko'magi bilan, demak, iqtisodiyotni turli sohalariga tavsiya etilib turib, ularni amaliyotga joriy etishga harakat qilinadi. Universitetda mamlakat iqtisodiyotining raqobatbardoshligini kuchaytirishda ilm-fanning o'rnini oshirish, mahalliy ilmiy amaliy va innovatsion loyihalar hamda ishlanmalarni jadal joriy etish, shuningdek, ilmiy va ilmiy texnikaviy faoliyatning istiqbolli yutuqlarini keng targ'ib etish va qo'llab-quvvatlashga ustuvor ahamiyat qaratiladi. Va bu o'z samarasini berib, universitet talabalari respublika va xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan innovatsion g'oyalar tanlovlarida sovrinli o'rinlarni qo'lga kiritishga muvaffaq bo'lishyapti. 2019-yilda 30 ta innovatsion loyihalarimiz tanlovlarda ishtirok etdi. Shu jumladan Chelyabinsk shahrida o'tkazilgan Tvoy mir, tvoy proyekt, sening dunyong, sening loyihang degan talabalar xalqaro tanlovida universitet talabalari birinchi o'ringa muvaffaq bo'lishdi. Xuddi shu talabalarimiz shu yerda hozir ishtirok etib kelmoqda. Bundan tashqari, ilmiy ishlanmalarni amalga oshirishda universitet 3.0 markazi tashkil etilgan. Hozir shu markazda faoliyatimizni olib boryapmiz. Bu markazning asosiy vazifalaridan biri bu ilmiy ishlanmalarni tijoratlashtirishga qaratilgan bo'lib hisoblanadi. Hozirgi kunda yana bitta dolzarb masalalardan biri bu ilmiy ishlanmalarni talabalar tomonidan ishlab chiqish va uni tijoratlashtirishda akseleratorlik guruhlarini tashkil etish. Buni amalga oshirishga yordam beradigan, ko'maklashadigan markazlarni faoliyat tashkil etish bo'lib hisoblanadi. Shu jihatdan banklar tomonidan, turli tadbirkorlar tomonidan tanlovlar e'lon qilib kelmoqda. Shu tanlovlarda talabalarimiz ham o'z loyihalari bilan ishtirok etib kelmoqda. Ha, bunday muhitda talabalarning iqtidori,
ilg'or fikr va g'oyalari pinhon qolib ketishi mumkin emas. Universitet professor-o'qituvchilari talabalar tomonidan yaratilgan hech bir ishlanmani e'tibordan chetda qoldirmaydi. Buning uchun zarur bo'lgan barcha shart-sharoitlar yaratilib, universitetni bitirayotgan yosh mutaxassisning amaliyotga har tomonlama tayyor bo'lishi ta'minlanadi. Talabalarning ilmiy ishlanmalari bevosita hayot bilan chambarchas bog'liqligini ta'minlash maqsadida hozirgi kunda har bir iqtidorli deb topilgan talaba kafedralarni tegishli mutaxassis kafedralarni yetakchi professor o'qituvchilariga ilmiy rahbarlik vositasida biriktirib qo'yiladi. Va bu professor o'qituvchi o'zini mana shu iqtisodiyotdagi turli korxonalar, kompaniyalar, o'sha xo'jalik birlashmalari bilan aloqalarini hisobga olgan holda, ularni talabidan kelib chiqqan holda talabani eng avvalo dastlabki o'sha ilmiy ishlanmalari, maqolalari, ma'ruzalari bilan keyinchalik uni bitiruv malakaviy ishlari, keyinchalik magistratura bosqichiga o'tgandan keyin esa o'sha ishchilik, uzluksizlik tamoyili asosida magistrli dissertatsiyalarni shu korxonalarni manfaatlaridan, korxonalar talablaridan kelib chiqqan holda shakllantirishga harakat qiladi. Va oraliq mahsulotlar sifatida biz mana shu talabalarning g'oyalarini asosida turli xil targ'ibot materiallari, xususan turli xil kataloglar yoki reklama bukletlari kerakli o'sha tashkilotlarga yoki bo'lmasa aytaylik muassasalarga ular to'g'risidagi axborot materiallarini tayyorlab beramizki, bu mana shu talabani to'g'risidagi kompaniyani erta aytaylik oldindan ma'lumotlarini bilib borish va keyinchalik o'zi uchun bo'lg'usi mutaxassis to'g'risida muayyan bir ma'lumotlar bazasiga ega bo'lish imkoniyatini beradi. Hech kimga sir emaski, keyingi yillarda butun dunyoda turizmni rivojlantirishga ulkan ahamiyat qaratilmoqda. Binobarin O'zbekistonda ham bu borada salmoqli ishlar amalga oshirilayotganligidan xabaringiz bor. Xususan yangi turizm obyektlari yaratilayotganligi, mehmonxona va transport kommunikatsiya tarmoqlaridagi o'zgarishlar, yangidan yangi xizmat turlari tashkil etilayotganligi va boshqalar fikrimizning isboti bo'la oladi. Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti talabalari ham ayni yo'nalishda bir-biridan e'tiborli bo'lgan loyihalar ustida ish olib borishmoqda. Masalan, universitet talabalari jamoasi tomonidan yaratilgan Sening orzuingdagi sayohat loyihasi 2019-yilda Rossiya Federatsiyasining Chelyabinsk shahrida tashkil etilgan Sening loyihang sening olaming xalqaro ko'rik-tanlovida muvaffaqiyatli ishtirok etib, faxrli birinchi o'ringa loyiq deb topilgan edi. E'tiborli jihati shundaki, mazkur loyiha Rossiyaning Ural davlat iqtisodiyot universiteti bilan tuzilgan qo'shma loyiha asosida amalga oshirilmoqda. Asosiy maqsad bu universitetlar orasidagi aloqani yaxshilash va talabalar orasidagi o'zaro bilimini va ko'nikmalarini o'zaro bir-biri bilan almashinish. Hozirda test tariqasida biz o'zimizning o'sha xalqaro qo'shma ta'lim dasturining Ural davlat iqtisod universitetidan talabalarni test sifatida olib kelmoqchimiz va ularni 9 kunlik tur sayohati bilan tanishtirmoqchimiz. U tur sayohatlariga nimalar kiradi? Asosan birinchi kuni Toshkent chorvoq, masalan, ikkinchi kuni, uchinchi kuni va 6-chi kunigacha bizda endi o'zaro fikr almashinish, bilim almashinish hisobida bo'lgani uchun biz biznes g'oyalar, biznes startaplarni bir-birimiz bilan o'zaro hamkorlikda g'oyalarni almashinish maqsadida qilganmiz. 9 kunlik tur sayohatdan iborat bo'lgan ushbu turimizda asosan universitet o'quvchilari bu yerga kelgani sababli biz o'zimizni bemalol ular bilan hamkorligimizni yanada kuchaytirish, ularga buni reklama asosida ko'rsatish, ularga ko'rsatib, ulardan boshqa davlatlardan universitet talabalarini yanada ko'proq jalb qilish va O'zbekistondagi turizmni yoshlar orasida ko'paytirish maqsadini oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Ha. Demak, mazkur loyiha asosida mamlakatimizga tashrif buyuradigan xorijiy oliy ta'lim muassasalari talabalari nafaqat yurtimizning diqqatga sazovor sayyohlik markazlarini tomosha qiladi, balki Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti talabalari bilan o'zaro tajriba almashib, o'zlarining bilim va ko'nikmalarini ham mustahkamlashadi. O'zimizning saytimiz ochilgan, o'sha orqali amalga oshiramiz. Saytimizda onlayn ro'yxatdan o'tish tizimi mavjud. Unda onlayn ro'yxat tizimidan o'tgandan so'ng o'tdi alohida moliyaviy qismi chiqadi. Moliyaviy qismini tugmasini bosgandan keyin u yerda onlayn to'lov xizmatlari mavjud. Ular shu orqali bemalol bizga to'lov qilishligisi mumkin. Tur sayohatdan asosiy maqsad endi ko'rib turganingizdek 50 ta odamni o'z ichiga oladi.
Bu endi boshlang'ich bo'lgani uchun biz kam miqdorda universitet talabalarini 50 miqdorida belgilab oldik. Kelgusida yaqin 5 yil ichida desak ham bo'ladi. Bu nafaqat Toshkent davlat iqtisod universiteti, balki O'zbekistondagi ko'pchilik universitetlar bilan hamkorlikda bu turni kengaytirish maqsadida ular bilan hamkorlik qilib, Yevropa va Amerika davlatlaridan ham talabalarni jalb qilmoqchimiz. Navbatda sizning e'tiboringizga havola etiladigan innovatsion loyiha esa yanada o'ziga xos va jozibador. Masalan, farzandlarimiz maktabda, o'rta maxsus ta'lim muassasalari hamda oliy ta'lim tizimida tahsil olishadi. Ular ta'limning har bir bosqichida qanchadan qancha kitob, daftar, ruchka va boshqa o'quv qurollaridan foydalanishadi. Sir emas, buning uchun ota-onalar yaxshigina xarajat ham qilishadi. Yana shunisi ham borki, ta'lim muassasalarini darsliklar bilan ta'minlash masalasi ham o'z-o'zidan bo'lmaydi. Ba'zan darsliklar yetishmovchiligi holati ham kuzatiladi. Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti talabasi Madina Eshmamatova tomonidan yaratilgan innovatsion loyiha shu yo'nalishdagi barcha muammolarni bartaraf etishga qaratilganligi bilan e'tiborga loyiq. Xo'sh, e-copybook deb nomlangan ushbu loyihaning o'ziga xosligi nimada? Bu hozirgi kunda rivojlanayotgan davlatlarda mavjud bo'lib, u o'z ichiga kitob, daftar, ruchka va internet netga o'zaro bog'liqlikni oladi. Buni biz boshqa loyihalardan farqi deb shuni ayta olamizki, ko'p loyihalar bir-biriga chambarchas bog'liq. Bu esa ulardan alohida ajralib chiqadi va o'zini ustunligini ko'rsatib bera oladi. Nimaga aynan o'quvchilarga deb aytayapman? Oddiy misol qilib aytsam, maktab yoshdagi yoki litsey yoshdagi bolalar bir kunda 5-6 yoki 7 soat o'qishadi va ular bitta sumkasining ichida 7 ta daftar, 7 ta kitob va ruchka va boshqa o'quv asboblarini olib yurishadi. Bu bilan esa biz birgina ilmiy ishlanma yordamida hammasini o'zaro bog'lab, o'quvchini har doim har payt darsga tayyorligini ta'minlab bera olamiz va ularga albatta yengillik yaratib bera olamiz. Ha, qisqacha qilib aytganda, bor yo'g'i daftar kattaligida bo'lgan ushbu innovatsion qurilma bilan o'nlab, ehtimolki yuzlab elektron kitob daftarlarini olib yurishimiz mumkin bo'lar ekan. Ushbu qurilmaning internet tarmog'iga ulanganligini hisobga oladigan bo'lsak, imkoniyatlarimiz qanchalik oshishini tasavvur qilish qiyin emas. Dars paytida chalg'imagan holda aynan ularga kerakli bo'lgan kitobni internetdan olishadi va foydalanib borishadi. Yana bir qulayligini aytib o'tsam, bir marta xarid qilingan bu ilmiy ishlanma juda ham ko'p yil foydalaniladi. Sababi uning ichidagi dasturlar har yili bolaning yoshiga qarab o'zgarib boradi. Masalan, oddiy misol, birinchi sinfda siz sotib oldingiz, ikkinchi sinfni boshida esa siz berasiz va sizga aynan ikkinchi sinfni dasturini qo'yib berishadi. Yana shuni aytib o'tishim mumkinki, uni ichidagi narsalarni siz har doim o'zingiz xohlagan paytda bemalol ochib, qaytarib va yana saqlab qo'yish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Galografiya haqida eshitganmisiz? Uning imkoniyatlari haqida qanday tasavvurga egasiz? Manbalarda qayd etilishicha, galografiya rus fiziki Denis Yuk tomonidan 1968-yilda ixtiro qilingan. U lazer nurlanishdan foydalanishda eng qiziqarli sohalardan biri hisoblanadi. Tadqiqotchilarning aniqlanishicha, biron bir predmetni lazer nuri bilan nurlantirishda nur to'lqinlarining nurlantirayotgan predmetdan qaytadigan oqimi paydo bo'ladi. Bu nur oqimi o'sha predmetning shakli to'g'risidagi odatdagi yorug'lik nuriga nisbatan ko'proq ma'lumot beradi. Agar nur yo'liga fotoplastinka qo'yilsa, unda qorong'u va yorug' nuqtalar holatining ta'siri aks etadi. Qayta ishlab tayyorlangan plastinka lazer nur bilan yoritilsa, kishi ko'z o'ngida surati olingan predmetning 3 o'lchamdagi tasviri gavdalanadi. Universitet talabalari tomonidan yaratilayotgan HiGul loyihasi xuddi shu mavzuda. Ya'ni talabalar galografiyaning mislsiz imkoniyatlaridan foydalangan holda reklama sohasida o'ziga xos o'zgarishlar yasashni maqsad qilishgan. Bizani loyihamizni
asosan reklama qilish bilan shug'ullanadi. Birinchi o'rinda bizda televiziya turadi, chunki televiziya auditoriyasi ham keng, narx bo'yicha ham juda ham yuqori o'rinda turadi. Undan keyin LED ekranlar, bannerlar, flyerlar va boshqa turdagi reklama vositalari ketadi. Buni shu masalani to'liq oydin hal qiladi. Ya'ni bunda reklama, misol uchun televizor oladigan bo'lsa, televizor bu tasvir ikki o'lchamli tasvirni hosil qiladi, ya'ni tekis yuzida hosil qilinadi. Bizani taklif qilayotgan reklamamiz bo'lsa, bu uch o'lchamli tasvir hisoblanadi. O'sha misol uchun men turgan bo'lsam, meni mavhum tasvirim yonimni paydo qilib berishi mumkin. Odamlar shunga yarasha, misol uchun odamlar psixologiyasi bor narsa, bu yangi narsaga qiziqish. Qiziqish bo'lgandan keyin odam shu narsani ko'radi. Ko'rgandan keyin bu narsa samaradorligiga oshadi. Samaradorlik bilan parallel ravishda talab ham oshadi. Ya'ni bu biznesni dolzarbligi ham shunda. Tadbirkorlarni boshqa turdagi, ya'ni noodatiy turdagi reklama turiga bo'lgan ehtiyojlarini to'liqonli qondiradi. Ha. Голографик тасвир предметни хар хил томонлардан кузатиш имкониятини беради. Голография ёрдамида фақат предметлар акс этирилибгина қолмасдан, балки улар ўртасидаги улкан ҳажмдаги маълумотлар ҳам ёзиб олинади. Мана шу сабабдан бугунги кунда голография турли соҳаларда кенг қўлланилмоқда. Бизга голография деганимиз, бу голография фақат битта реклама юнолишида эмас, балки бошқа юнолишларга ҳам кирса бўлади. Мисол учун, ўша meditsinada qo'llasa bo'ladi, boshqa texnika texnologiyalarga nisbatan teatr tomoshalari, onlayn trening va suhbatlar. Xullas bu golografiya degani bu kelajak texnika texnologiyasi hisoblanadi. Bu narsa deyarli barcha yo'nalishlarga qo'llasa bo'ladi. Bu sanab o'tganlar bu boshlanishi. Cho'nchagimdagi telefonim, qo'limdagi soatim, hamma narsa misol uchun kameraga yotir, bu ham texnologiya. Hamma narsaga qo'llasa bo'ladi. Misol uchun telefonim misol uchun, telefonimni olaman, qo'lim bilan bunday teraman. Голографияны мен ишлетадиган бўлса, голография чиқади. Мен шу нарсани, мисолан, қўлимга телефонни олмасдан турмоқ қилишим мумкин-да. Қулайлик жуда ҳам катта қулайлик туғдиради бу нарса. Одамларни, мисол учун, қайсир бозорга қанақдир товар чиқадими ё қанақдир ўша нима дейди, қайсир турдаги янги хизмат таклиф қилинади, бу ҳаммаси одамларни ўша нима дейди, яшашини осонлаштириш учун хизмат қилади. Голография бўлса, бу умуман тубдан ўзгартириб юборади. Talaba Nuriddin Avazov tomonidan taqdim etilayotgan loyiha Smart Collector deb nomlangan, ya'ni aqlli yig'uvchi. Loyiha u qadar murakkab emas, ammo uy va ishxona sharoitida zarur bo'ladigan holatlarni nazarda tutishi bilan ahamiyatli. Buning ustiga taklif etilayotgan Smart Collectorlar atrof-muhit musaffoligini saqlash borasida ham sezilarli ta'sir kuchiga ega bo'ladi. Smart Collectorlar bu oddiy plastmassa mahsulot hisoblanib, bu hozirgi kunda kuzatishimiz mumkin. Ish joylarida turli xil qog'ozlarda, hujjatlarda tartibsiz holatda saqlanayotganligi yoki turayotganligi yoki bo'lmasa xonadonlarda kiyimlarning turli xil tartibsiz holatlarda turayotganligini ko'rishimiz mumkin. Bularni yechimi sifatida bu mahsulotni biz taklif qilyapmiz, bu loyiha ishlab chiqaryapmiz. Bu oddiy plastmassadan ishlab chiqariladi. Ya'ni bu juda afzalliklari shundan iboratki, juda qulay bo'ladi insonlarga va juda qisqa vaqtni oladi. Buni innovatsionlik tarafi shundan iboratki, bu 100% qayta ishlash mahsulotlari ishlab chiqariladi. Ya'ni qanday? Yaroqlilik muddati o'tgan mahsulotdan bizlar resurs sifatida foydalanishimiz mumkin. Ham bu mahalliy mahsulotlardan ishlab chiqarilganligi uchun bizga tannarxi juda arzon bo'ladi. Bundan tashqari, bunga bozorlarimizda talab ham yetarli darajada bor. Shu o'rinda yana bir ma'lumotni ham alohida ta'kidlab o'tish o'rinliki, talabalar bu loyihani begona qilish fikrida emas. Ya'ni mualliflar ushbu loyiha asosida o'z bizneslarini yo'lga qo'yishni rejalashtirishmoqda. Buning uchun amaliy sa'y-harakatlar ham boshlanish arafasida turibdi, deyish mumkin. Talaba sifatida kichik biznes ochish uchun juda bir qulay loyiha hisoblanadi. Bundan tashqari, dastlab 5 kishi yoki 10 kishi atrofidagi kishilarni ish bilan ta'minlash niyatlarimiz bor. Bundan so'ng bu g'oyamizni kengaytirib, faoliyatimizni kengaytirib, boshqa yo'nalishlarda ham biznesimizni kengaytirish niyatlarimiz bor. Yana ish o'rinlarini kengaytirish. Ya'ni bu loyihaning iqtisodiy samaradorligi ham yuqori hisoblanadi. Ham bilasiz, tabiatga plastmassalar juda katta yomon chiqindi hisoblanadi. Hozirgi kunda bizlarda ham mamlakatimizda ham ko'p joylarda chiqindi muammosi tug'ilyapti. O'sha chiqindilardan samarali foydalanish, ularni qayta ishlash tarmog'iga yo'naltirish asosida bu loyiha ishlab chiqarilgan. Ya'ni bu har qanday plastmassadan yana foydalanish niyatimiz bor. Bu kelajakda bu biznesimizni kengaytirib, ya'ni eksportga ham chiqarish niyatlarimiz bor buni.
Дарвоке. Бугунги кунда Тошкент Давлат Иқтисодиёт университетида талабалар томонидан яратилаётган бундай инновацион лойиҳалар ниҳоята кўп ва уларнинг барчаси ҳақида бир кўрсатув доирасида маълумот беришнинг асло имкони йўқ. Шу боис уларнинг айримларигагина тўхталдик холос. Муҳими таълим муассасасида қайноқ ва фаол инновацион муҳит яратилган. Бу яхши албатта. Биз эса айни нуқтада бугунги кўрсатувимизни якунлаймиз. Хайр, омон бўлинг.